Nega aynan biz? Bu savolga quyidagilar bilan javob bermoqchimiz. Bizning dasturni o'zingiz ham bemalol o'rnatib ishlataverasiz. Bizga ulansangiz o'zingiz uchun sotuv qiluvchi botlar va sotuv saytiga ham ega bo'lasiz. Bularni hammasi tarif narxi hisobidan. Biz bilan siz kompyuter, skaner apparat, kassa apparat, turniket kabi ortiqcha qurilmalar sotib olishingiz shart emas. Xodimlar uchun alohida, ishlab chiqarishga alohida, sotuvga alohida dastur qo'yib yurmaysiz. Hammasi bizda bor. Biz real faktlar bilan sizni o'sishingizni kafolatlaymiz. Hammasi o'zbekcha va sizning eng sodda xodimingizga ham tushunarli. Bizning platforma orqali yangi mijozlarga ega bo'lasiz. Sun'iy intellektning eng so'nggi modellarida ishlaymiz. Заявка qoldiring. Aloqaga chiqamiz. Onlayn webinar kabi yo'llar bilan emas. Shaffof ochiq dasturimizdan real foydalanib ko'rib, keyin to'lov qilishingiz mumkin. Bizda siz bilan bog'liq bo'lgan barcha aloqalar to'liq avtomatlashgan va hech qayerda kutib qolmaysiz.